tarmoqlari, umuman olganda elektr energiyasini rivojlantirish muqobilligini jadallashtirish bo'yicha bir nechta chora tadbirlar kiritilgan. Kelayotgan ustunlar bitta yo'nalish, bitta bitta keladimi, ikkita, uchta bo'lib keladimi? Ustunlarni qo'ygan paytda shu masalan o'sha buloqlarga ancha ta'siri bo'lgan ekan. Bugungi jamoat eshittiruvi hammamiz uchun manfaatli bo'ldi. Bu ayniqsa tumanimizni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga, kommunikatsiya, xizmat ko'rsatish, logistika sohalarining rivojlanishi o'zining munosib hissasini qo'shadi degan umidda biz. Bugungi kunda biz Samarqand viloyatiga keldik va Samarqand viloyati bir nechta tumanlari bo'yicha yuribmiz. O'z o'rnida atrof muhit, ekologiya ta'sirlari bo'yicha jamoat eshittiruvlarini o'tkazmoqdamiz. Samarqand viloyati So'g'diyona nam stansiyasi va Qashqadaryo viloyati Tolimarjon nam stansiyasini bir-biriga bog'lovchi 224 kilometr bo'lgan yangi 500 kilovolt yuqori kuchlanishdagi havo liniyasi orqali elektr tarmog'i tortilishi rejalashtirilmoqda. Jura Energy Consulting MCC tomonidan Vazirlar Mahkamasining 541 sonli qaroriga asosan jamoat eshittiruvlari o'tkazildi. Ushbu jamoat eshittiruvlari Nurobod, Pazdarg'om, Samarqand tumani va Urgut tumanlarida o'tkazildi. Ushbu rejalashtirilayotgan loyiha bo'yicha mahalla faollari tomonidan hech qanaqa noroziliklar bildirilmadi. Ushbu loyiha Davlat ekologik ekspertiza markaziga belgilangan tartibda topshirilishi tavsiya etildi.